Bismillahirrahmanirrahim. Khafa yakhafu fiilden cahd fiile lam yakhaf keladi. Manosi qo'rqmadi. Lam kirishidan oldin fe'limiz yakhafu edi. Lam kirganidan keyin oxiri sukunli bo'ldi. Alif ham sukun turibdi. Alifni hazf qilib yuboramiz. Harfi illat bo'lganligi uchun shunda lam yaxof qoladi. Tushlanishi lam yaxof, lam yaxofa, lam yaxofu, lam taxof, lam taxofa, lam yaxofna. Lam tahof, lam tahofa, lam tahofu, lam tahofi, lam tahofa, lam tahofna, lam ahof, lam nahof. Demak, tasniya va jamlarda alif qaytib keladi. Xdan keyingi alif. Shunga aloqada e'tibor qaratamiz. Qachonki oxiri sukunli bo'lsa yoki muannasni nullari qo'shilganda alif tushib qolyapti. Ana endi bu fe'lni majhuli lam yuxof keladi. Ma'nosi qo'rqilmadi. Lam kelishidan oldin bu fe'lni holati yuxofu edi. Lam kirganidan keyin lam yuxof bo'lib ikkita sukun jam bo'lib qoldi. Alifni hazf qilamiz. Lam yuxof hosil bo'ldi. Endi tushlanishi lam yuxof, lam yuxofa, lam yuxofu, yana alif qaytib keladi. Lam tuxof, lam tuxofa, lam yuxofna. Lam tuxof, lam tuxofa, lam tuxofu, lam tuxofi, lam tuxofa, lam tuxofna. Lam uxof, lam nuxof. Jahd fe'li tugadi.